Да, У тебя я? Да, могу сейчас кинуть. Хочешь? $10 million? Yo'q, mana piyola bilan urib o'ldiraman, hozir. Piyola bilan o'ldiraman, shunday. Piyola bilan yopib tashlayman, jalab, shunday betingga. Piyola bilan yopib tashlayman, yo'q hali. Qochiringlar, $10 million pul so'rayapti bu harom. Ya, Abadaluppi bilan. $10 million pul. Алло, Амира, jonim, как дела? Фу. Tfu, qilib qo'yadi, oltin tupurgicha chiqmaydi buni. Lekin sevaman shu qizni. Chin yurakdan. Tujhe dekha to ye jana, tujhe dekha to ye Zamira sanam. Lekin akalar, opalar, fotiha bersanglar mana shu qizga uylanaman, teshik bo'lsa ham. Rostakam sevaman lekin. Rostakam sevaman Zamirani. O'ris qiz oqquloqdir, rostakam sevaman. Agar fotiha bersanglar, jiyan uylan desanglar, men o'zim xudo xohlasa shu Zamiraga uylanib, musulmon dinga qabul qildirib, mana shu qiz bilan baxtli taxtli bo'lib ketishimga ishonaman. Ikkalamizda ham xarakterimiz вот это haromi, ikkalamiz ham настоящий bir-birimizga.